Yerda savobli ishlar bo'lsa, hoziru nozirmiz. Iya. Otaxon? Otaxon? O'g'ayib bo'ldi. Otaxon! Ay Hasan! Yo Alloh qudratingdan! Yo Allohim! Hukmdorim, Nahotki u otaxon kim edi? me'mor. Bilasizmi? Bu otaxon farishta edi. Ha, farishta. Farishta? Xuddi shunday. Yo qudratingdan! Demak, Alloh nazar qilgan bu binolar mustahkam bo'ladi. Bahodir Yalangto'sh madrasasi bitdi. Endi eski karvonsaroy o'rnidan me'mor haligi Toji Mahal masjidini qursak ham bo'ladi. Hukmdorim, Tillakog'li masjidi. bundan chiqdi bizning Registonimiz qurilishida farishtalar ham qatnashayotgan ekan, hukmdorim. Xuddi shunday me'mor, xuddi shunday. Hukmdorim, bilasizmi? Hiç hukmdorlaridan Boburiy shahzoda Shohjahon ham bizning Registonimizga havas qilib, basta-bastiga Toj Mahalni qurdirayotgan ekan, hukmdorim. Iya? Axir uni rafiqasi Mumtoz begimga atab qurdirmayaptimi? Mumtoz begim, akam. Nima gap so'qchi? Bir qoshiq qo'limdan keching. Gapirsan-chi? Ular Toshkent tomondan Samarqandga bostirib kelmoqda. Oy, yaramas Kuntaychi! Endi bu gal qo'limdan omon chiqmaysan. Buyuraman, tezda askarlarni jangga to'plang. Bo'la qoling. So'qchi buyruqni bajaring. Me'mor, Labbay hukmdorim. bu yerdagi ishlarga qizim Iqlima Bonu bilan o'zingiz bosh bo'ling. Bosh ustiga. Men sizlarga ishonaman. Qani, jangga olg'a! Ey mening xalq navkarlarim! Ana, O'rta Osiyo yerlarini zabaytsak, uylaringizga xohlaganingizdan-da ko'proq mol davlat bilan qaytasiz. Hammayoqni vayron qiling, mol davlat to'plang. Ey, jinoorlar boshchisi Kuntaychi. Qozoq elida-ku qochib juftakni rostlab qolding. Endi qo'limdan omon chiqmaysan. Men o'zbekman. O'zga bek millat farzandiman. Bilib qo'y. Mening yurtimga qadam bosgan dushman boshi omon qolmaydi. Boramas! Ey mening sodiq navkarlarim! O'zbekning alp o'g'lonlari dushman qo'shinini zabt etib, o'zbekning qudratini ko'rsatib qo'ying. Jangga!
nasib qilmagan ushbu on. Endi seniki ham bo'lmaydi Abdukarim. Cho'g'boy, sensan. Oyim, endi o'zingdan ko'r. Qo'limdan omon chiqmaysan. Hey, tamom sana Abdukarim. Korboy mening ishonchli shavkatim. Voy Korboy. Abdukarim, sen bunaqasini hali ko'rmagansan. Sariqcha yo'q. Sariqcha yo'q. Sariqcha yo'q. Sariqcha yo'q. Sariqcha yo'q. Sariqcha yo'q. Barchangizga muborak bo'lsin. Me'mor yo'qligimda qizim Iqlimobonu bilan Registon afsonasining qurilishini o'z nihoyasiga yetkazibsiz. Bundan boshim ko'kka yetdi. Sizlardan minnatdorman. Siz qurdirgan Bahodir Yalango'shli madrasangizni xalqimiz sherga qiyoslab sherdor deb atamoqda. Sherdor? Qanotingiz ostidagi barcha turkiy elatlar esa sizni qanotli barsga qiyoslashmoqda hukmdorim. Shunaqa deng? Albatta. Unday bo'lsa, barcha xalqimni qanotim ostiga olib himoya qilaman. Yashaysin! Biz mana shunday bolalarimiz
afsona deb atasak bo'ladi. Bu buyuk jazorat. Biz sizlar bilan faxrlanamiz. Biz ular haqida qancha o'qib o'rgansak ham kam. Zero o'tmishsiz kelajak bor.